Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Parrandachiz kanalining hurmatli obunachilari va Andijon qora tovuq, Andijon qora jo'ja ishqibozlari. Xudo xolasa Andijon qora jo'jalarimizni 15 yillik varianti sotuvga e'lon qilinadi. Kimga zarur bo'lsa, O'zbekiston 12 ta viloyatiga dastlabki xizmatlarimiz bor. Kelishilgan holatda bo'ladi akalar. Jo'jalarimiz sog'lomligiga keladigan bo'lsa, hammasi tanijoni sog', Andijon qora jo'jalari bo'ladi. Holatlariga bitta e'tibor berib bersalar, 15 yillik holatda, yaxshi holatda, chiroyli katta bo'layotgan jo'jalarimiz bo'ladi. Beta soni 1200 tani atrofida. Kimga zarur bo'lsa 1000 tani, 10 000 tani, nechta bo'lsa 10 ta olmoqchi bo'lsangiz, 20 ta olmoqchi bo'lsangiz, bemalol aloqa etishinglar bo'laveradi. Объём da ham donada bilan sotilaveradi akalar. O'zbekistonning 12 ta viloyatiga aytganimizdek dastlabki xizmatimiz bor. Labo qilib qo'yganmiz. Xudo xohlasa o'limi chiroyli yetkazib berishga harakat qilamiz. Uzoqqa zakaz qilayotganlar xavotir olmanglar. O'lganiga pul to'lamaysizlar, tirik yetib borganiga, sog'lomligiga pul to'laysizlar akalar. Sulayib qolgan yo cho'lag'i yoki deylik o'lib qolgani bo'lsa ham pul to'lamaysizlar, bemalol zakaz berishinglar mumkin. Ishonarli joydan olmoqchi bo'lgan akalarimizga video tarqatib qo'yaverasizlar. Jo'jalar holatlari mana shu holatda bo'ladi. 15 kunlik holatda hozir yozgi kuni bo'lgani uchun o'sha yozga o'tganimiz hisobiga jo'jalar tashqarini issig'iga jicha qiynalib, sal jisman kichikroq katta bo'lyapti. Agar mart oylarida bo'lganda boshqacha katta bo'lardi. Shunga misol konditsioner qo'ysa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shuni kommentariyada yozib ketinglar, hurmatli obunachilar. Konditsioner qo'yib, misol deylik 18 gradusga olib tushib qo'yib, chiroyli qilib katta qilsa bo'ladimikin yo bo'lmaydimikin? Yo tabiiy katta bo'lgani baribir yaxshi bo'larmikin? Akalar, bu jo'jalarimiz aytganimizdek sotiladi. Chiroyli holatdagi katta bo'lib qolgan andijon jo'jalar bo'ladi. Sog'lik, salomatchiligi, vaksinalari, donlariga keladigan bo'lsak, hamma narsalarni yeb, ichib katta bo'layotgan andijon jo'jalarimiz bo'ladi. Kimga zarur bo'lsa, O'zbekiston 12 ta viloyatiga dastlabki xizmatlarimiz bor. Pastki nomerlarga aloqa etishinglar, narxlari bilan chiroyli qilib kelishtirib, operatorlarimiz javob beradi sizlarga. Xudo xohlasa, aloqaga chiqib bemalol o'zingiz zakaz qilishingiz mumkin. Sog'liklariga garantiya beramiz, dastlabkilariga garantiya beramiz akalar. Jo'jalarimiz o'ta toza holatda, chiroyli holatda, yaxshi katta bo'layotgan andijon jo'jalarimiz. Hurmatli obunachilar, mana shu jo'jani bir kunligida nima uchun aprelga tashlanadi, boshqa narsa tashlanmaydi? Sababini biladiganlar bo'lsa ham kommentariyga yozib ketinglar. Jo'jalarni narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 15 ming so'mdan ancha muncha kelishadigan joylari bo'ladi xudo xohlasa. Manzilimiz Andijon viloyati Asaka tumani, Yuqori Bo'sh, Navbahor 25-uy. Bemalol Andijon qora jo'jani olmoqchi bo'lgan aka-ukalarimizga video tarqatib berasizlar. Assalomu alaykum, Parrandachi kanalining hurmatli obunachilari va Andijon qora jo'ja ishqibozlari. Xudo xohlasa Surxondaryoga akalarimiz 1100 ta Andijon qora jo'ja zakaz qilishgan ekan. Mana xudo xohlasa chiqaveryapti. Jo'jalar holatlari har bittasiga 15 mingdan solganmiz. Chiqaveryapti xudo xohlasa chiroyli holatda betaloqat yetib boradi. Jo'jalarimiz 1100 ta zakaz qilingan. O'ta chiroyli holatda mana. Yetishyapti. Kimga zakaz kerak bo'lsa, mana shunaqa Andijon qora jo'jalarni 1 oyligidanmi, 15 kunligidanmi, 20 kunligidanmi kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Damazda ham Laboda chiroyli qilib yetkazib berishga harakat qilaman. Sog'lom, chiroyli holatda yetib boradi. Jo'jani 20 kunda aytib. Jo'jamiz hozirgi mana shu jo'jamiz 20 kunlik jo'ja. Narxlariga keladigan bo'lsa, hech qayerda yo'q narxlarda akalar. 17 ming so'mdan qilib yuborganmiz jo'jalarni. Bu Surxondaryoga ketyapti. Bunimiz Namangan, To'raqo'rg'onga ketyapti. Bu 300 ta jo'ja. Bittasi jo'jani 300 ta. Bu broiler jo'jamiz. Dos 308, bularimiz ham 17 mingdan. Bu broilerlarimiz 20 ming so'mdan. Dos 308 oq oyog'idan.